Kim mushukcha ekan? Mana qarang, ko'chada yurishibdi. Kichkinaligini qaranglar. Ye Xudo. Qochma. Asalcha. Lekin uyga olib ketib qololmayman-da seni. Uyga olib keta olmayman-da. Nima qilsam ekan? Uyga olib keta olmayman-da sizlarni. Eh. Mayli, biron narsa olib kelib berarmiz endi. Yeysanmi narsa? Qorni ochmi? Kichkinaligini qaranglar buni. Bu asalchalarga kolbasa olib keldik. Yeylar. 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 Sizlarniki. Asalchalar qorni ochibdi-da. Jilab yeyapti. Ertaga ham kelaman.